Kelgazlar, mana shu joyda so'zimizni muxtasar qilsak, mana endi davramizda xizmat qilayotgan insonlarimizni sizlarga tanishtirib o'tsak. Avvalambor davramizni xonadon sohiblarini maxsus takliflarga binoan tabriklar qismi bilan boshlasak va buning uchun davramizga kechamizga maxsus taklif qilingan ijodkorlarimiz Otash TV jamoasini qarshi olamiz. Avvalambor assalomu alaykum barcha aziz mehmonlar, aziz insonlar, mezbonlar. Bugun chiroyli fayzli davrani yuvohi bo'lib turibmiz. Ya'ni bizlar qadrdon og'amiz bo'lgan, ya'ni Boburjon og'amizni bugun xonadonda yaxshi ko'rib. Og'amizni tabriklaymiz. Boburjon og'amiz galasi endi shora. Bugun do'stlar nomidan bugun sovg'a bor, chiroyli bir ehtirom bor, qabul qilasiz. Yonlarga qo'shalar tasakan bo'ladi. Aga tabriklaymiz. Topqalarimiz shuni faqat yaxshi kunlarga bersin, shuni fayzli to'ylarga bersin. Farzandingizni sunnati bilan tabriklaymiz. Shu sanjarning ukamiz oylar o'tsin, yillar o'tsin, farz to'ylarda shu ustozlar bilan kelib, barcha yaqinlar bilan kelib shu inshaallohni nasib etsin. Bugun o'zingizdan tavalludingiz. Aga o'zingizni alohida tabriklaymiz. Yuzlardan o'ting. Shu barcha yaqin do'stlarimiz nomidan tabriklaymiz. Izzat og'amiz nomidan. Xursand bekamiz nomidan, Sanjar bekamiz nomidan, Xotinboy do'stimiz nomidan, Qalaqarsa Otash TV jamoasi a'zolari nomidan ham alohida tabriklaymiz. Bugun hali do'stlar haqida chiroyli qo'shiqam bor, Qalaqarsa hali do'stimga sovg'adan arzimoqqa chiroyli bir to'rtta qabul qilib qo'yasiz. Bu eng avvalo e'tibor bu. Shu do'stlar bilan hamisha faxrlanib birgasiz. Bugun hali Saodatjon singlimizdan tabriklab qo'yadi ekanmiz hali. Singlimiz bormi shuda? Boburjon og'amizni singillari. Bo'ldi. Singlimizni tabriklaymiz. Umri uzoq bo'lsin, baxtli qiz bo'lsin, shu ayiqni qabul qilasiz singli. Do'stlardan chiroyli bir qo'shiq bor. Qabul qilasiz do'st haqqimdan gap. Eslamaydi dema har dam yodimda san. Jon do'stim san tanamdagi jonimda san. Og'ir kunlar bo'lsa agar boshimda yolg'iz qo'ymayman doim yonimda san. Do'stim deding dunyoni baxtli odam. Do'st bo'lmaydi bilsang sharob yoki jonim. Qayda bo'lsam hamki bo'ldim sog'u omon. Mening do'stim, mening do'stim. Thank you.
Ağır günde kıynanmazsan kızma kıldın Kara altında kadınlara en yakın dost Ağır günümde birge oyna birge güldün Erdoğumda erdoğlara en yakın dost Dostum değilim dünya nimetleri yalan Dost bulmaydı bilsen şarap yok içemem Sana canım, bana sen bana
rahmat, salomat bo'linglar. Ustozlaringiz uzoq bo'lsin. Ilohim hammalaringizni xonadonlaringizda shunday yaxshi kunlar bo'lsin. Ustozlar bilan, ya'ni san'at ahli bilan borib shunday xizmat qilishda nasib qilsin. Rahmat chiroyli navbatlar uchun. Otash TV jamoasi solisti do'stimiz Yo'ldoshbek, salomat bo'ling, omad, muvaffaqiyat tilaymiz. Salomat bo'ling, rahmat, ketdi.